Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Rockstar Trans kompaniyamizni anchadan buyon kuzatib kelayotgan va mana shunday usulini texnikalarga qiziqayotgan mijozlarimiz uchun ushbu kanalimizga podpisatsiya bosib qo'yishni unutmang. Mana hozir bu yerda 45 kubli polipersepsiyalarimizni yuk bo'shatish jarayonini ko'rib o'tishimiz mumkin. Shunga o'xshagan videolarni va bundan ham zo'r ma'lumotlarni berib o'tishda davom etamiz. Shuning uchun ham ushbu kanalimizga podpisatsiya bo'lib qo'yishingizni va kuzatishda davom etishingizni tavsiya etamiz. Sizga eng kerakli va eng foydali maslahatlarni video orqali ko'rsatib namoyon qilishda davom etamiz. 2011-yildan buyon yuk tashish xizmati bilan shug'ullanib kelib, orttirgan tajribalari asosida o'z mexaniklari hamda specialistlari bilan Xitoyning Persep zavodlariga borib, zavod injenerlari bilan birgalikda tajriba almashib, ushbu usulini baquvvat va eng ahamiyatli joylari baquvvatlashtirilgan polipersepsiyalar Roadstar Trans komplektatsiyasida shuning uchun ham usulini deb ataladi. Siz ushbu texnikalarni nimaga usulini, qayeri usulini degan savollarga ham shu yerda javob topasiz. Aziz do'stlar, bizni kuzatishda davom eting. Polipersep hamda texnikalarimizni qancha yuk bosishingizdan qat'iy nazar 1 yil garantiya berib sizga topshiramiz. Texnikalarimizni usulini ekanligiga yanada ishonch hosil qilmoqchi bo'lsangiz, Buxoro yoki Toshkentda joylashgan avtosalonlarimizga, kompaniyalarimizga tashrif buyurishingiz mumkin. Yokida pastdagi raqamlarga murojaat qilib, siz ham o'z orzingizdagi texnika sohibiga aylanishingiz mumkin.